jahori yoribosafodan allohim rozi bo'lsin o'tgan olim ulamoni allohim rahmat aylasin muhtaram azizlar bugun nihoyatda bir katta bir mavzu nihoyatda muhim mavzu dinimizda meros masalasi bo'ladi inshoolloh shundan bir eshitaylik o'qiylik buni sharhi bilan tanishaylik aytadilarki meros ilmi faroid deb aytadi muni ilm faroyid deydi meros ilmi faroiz ilmi ilmning yarmisidir deganlar hazrati ali ilm yuz foiz faroiz ilmi ellik foizi de deganlar hozir buni tushunamiz inshaalloh muhtaram jamoat ma'lumki har bir inson bir kun kelib ollohning qazoi qadariga binoan o'lim sharbatini tatiydi luqmonil hakimga giyohlar xususiyatlarini aytar ekanlar taqsir men bosh og'rig'iga shifoman taqsir men oyoq og'rig'iga giyoh aytar ekan kalomida aytganki degan yer osmondagi narsalar hammasi tasbih aytadilar buni ollohni yani, do'stlari eshitar ekan aytayotgan tasbehini mahluqlarni gap so'zini allohni do'stlari eshitar ekan xuddi shuningdek giyohlar u kishiga xususiyatlarni aytishar ekan men bosh og'rig'iga taqsir shifoman men oyoq og'rigiga shifoman giyohlardan bittasi taqsir men yurak og'rig'iga shifoman deb turgan emish haligini oldilaru malhamini dorisini davosini tayyorlab yurak og'rig'idan shikoyat qilgan bemorlarga berdilar bersalar alhol o'lib qo'ya qoldi u ajali yetib turgan ekan yana ertasi kuni tog' adirida yursalar haligi giyoh yana shu gapni aytib turibdiyu men yurak og'rig'iga shuboman ey nomard dedilar kechaham shu gapingni aytayotgan eding seni olib borib birovga ichirsam o'lib qoldi taqsir men yurak og'rig'iga shifoman ajalga shifoman deganim yo'q degan ekan ajalga shifo yo'q ajal kelsa o'ladi ajal kelsa o'ladi ajal kelishi muqarrar bo'lgandan keyin unga yarasha xatti harakat qilish bu aql egasini ishidirha yozda <laughs> yupqaroq chiqyapmizu ko'chaga kiyinib qishda i̇şte qalinroq chiqyapmizu bilamiz muqarrar sovuq bor muqarrar issiq bor birodarlar o'lim ham muqarrar shunday ekan har bir kishi o'zidan keyin qoladigan mol mulkni adolat bilan taqsimoti haqida ham o'ylab ko'rishi va merosxo'rlar orasida nizo va yuz ko'rmaslik holatlarini imkon qadar oldini olishi zarurdir katta janjal bo'layotgan bo'lsa aslida achchig'imiz chiqadi hammamiz ham o'zimizga yarasha munosabatlarimizni bildiramizu lekin ma'lum ma'noda bu ayb rahmanlik o'tib ketgan otasi onasiga borib taqaladi bu shariatimizda marhumning barcha mol mulki tirik vorislariga o'tishi meros deyiladi shariatda atamasida o'lgan shaxsni o'lgan kishini mol mulki tiriklar undan qolgan shaxslarga o'tishini otini meros deydi meros olloh taborak va taolo qur'oni karimda shunday marhamat etadi meros nima hukmi nima اعوذ بالله من الشيطان الرجيم للرجال نصيب مما ترك الوالدان والاقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان

erkaklarni yaqin o'lgan ota onasi qarindosh urug'lardan meroslar bordir bu farz bu bor bu bor bor meros olish bor gaplar mana shu zamondagi gaplar domla mani o'g'limga meros yo'q nnaga meros yo'q u narkaman hop nima qilaylik biz narkaman bo'lsa birodar narkamanmi qaroqchimi kim bo'lishidan qat'iy nazar olloh taborak va taolo unga meros bor degan u odamni o'g'lini merosdan mahrum qilishga haqqi yo'q haqqi yo'q senga yoqadimi o'g'ling yoqmaydimi o'sha merosxo'r ayollar uchun ham ota onalari va yaqin qarindoshlarini qoldirib ketgan meroslardan ulush bordir bu oyatni sababiga jahiliyatda ayollarni shunaqa pastga urilar ekanki hatto ular ota onalaridan ayrilsalar yaqinlardan ayrilsalar ularga ulush berilmas ekan Negasi bu odam emas deb hisoblashar ekan Jahiliyatda. ayol kishi nima unda ayol kishi bir foydalanadigan matoh u odam emas u meros olmaydi olloh taboraku va taolo uni merosi bor ekanligini e'lon qilmoqda bu ozmi ko'pmi farz qilingan ulushdir vasalom nuqta u ozmi merosi ko'pmi har ikkovi erkakka ayolga meros bor nasiba bor bu ollohni farmonidir bu bir azizlar keyingi vaqtlarda xalqimiz orasida merosni taqsimlashga doir masalalarda ayrim tushunmovchiliklar sodir bo'lmoqda natijada merosxo'rlar o'rtasida aka uka opa singil va qavmi qarindoshlar o'rtasida turli oilaviy nizolar kelib chiqishi kuzatilmoqda shunday ekan har bir mol mulk bor shaxs tiriklik vaqtida farzandlariga meros taqsimotiga oid masalalarni tushuntirishi va ota ona vafotidan keyin meros tashlab talashib siylay rahim uzilmasligini haqida pand nasihat qilishi darkordir <laughs> yuqorida aytilyapti o'lim muqarrar xob muqarrar bolalar katta bo'lyapti va katta bo'lyapti hammasini eski nima qilamiz birinchi qiladigan ishimiz ularga siylayi rahm haqida vasiyatlar qilamiz bolam siylayi rahm rahm degani bachadon degani siyla degani ulash degani ya'ni qorindoshlar bilan aloqani ulash degani mana shuni uzib bo'lmaydi bolam akang bilan ukang bilan opang bilan singling bilan uzilma bolam ulardan xabar ol bolam birinchi masalamiz shu Kengisi o'sha aka uka opa singlini o'rtasida shariatimiz aytganidek taqsimlab berishni vasiyat etishimiz bolalarim ulamoni oldiga chiqinglar olimni oldiga boringlar diniy idoramizga patvo bo'limiga boringlar yoki hozirgi kunda mana notariuslarimiz qilib beryapti shu ishni shariatimizga muvofiqlashtirgan meros hukmini shunga boringlar urushmanglar talashmanglar bolalarim olloh tabarku va taolo qandoq aytgan bo'lsa shundoq bo'lishinglar shunday ekan har bir mol mulki bor shaxs tiriklik vaqtida farzandlariga meros taqsimotiga oid masalalarni tushuntirishi va ota ona vafotidan keyin meros talashib siylai rahmni uzmasligi haqida pand nasihat qilishlari darkor endi to'g'ri biz ham ko'p gapiramiz haligi o'layotgan odamga yosin o'qing o'layotgan odamga tahlil ayting la ilaha illahloh muhammad rasululloh deb talqin qiling deymiz deymizu bolalar o'layotgan otasi o'layotgan onasiga yosin o'qish u yoqda tursin talqin qilish bu yoqda tursin qo'lida ruchka bilan qog'oz bilan kelyapti o'layotgan otani tepasiga ota qayetga yashirgansiz ayting o'sha o'lim to'shagida yotgan zotni o'zi bunda hissasi bor bu ishda işte. shuni vaqtida qilmagan endi tepasida ruchka bilan turibdi so'qim shariatimiz ko'rsatmalariga ko'ra kishi vafot etgandan keyin u qoldirgan mol dunyoga nisbatan tartib bilan quyidagi to'rt shart Demek, mal, to'rt ish bajariladi demak odam o'lgandan keyin u qoldirgan mol mulkiga nisbatan to'rtta ish bajariladi birinchisi mayitni <türk> kafallash va dafn qilish ya'ni kishi vafot etgandan keyin undan qolgan mulkni birinchi navbatda kafallash va dafn marosimiga sarflanadi bu haqida meros ilmiga oid sirojiya kitobida shundoq deyilgan l tabzirin va la taqiri ana serojiya patovo kitobida aytyaptiki birinchi qilinadigan ish kapallash va kapallashga ketadigan ko'mishga ketadigan go'r qazishga ketadigan yuvishga ketadigan ishlarni oshirib yormasdan yoki kam qilmasdan bajarishlikdir go'r bizni tuproqlarda ikkita masala bor go'rda ayvon ko'ksi barobarida kovlaydi lahat shunga ge necha pul ketadi shuni puli olinadi tashlagan merosidan kapan yigirma ikki metr yigirma uch metr ketadi uch qismdan iborat bo'ladi ayol kishi bo'lsa to'rt qismdan iborat bo'ladi unga ketadi yuqchiga beradigan haq unga haq berish kerak u bizni ikki jihatlama haq berishimiz kerak unga birinchisidan bizni aybimizni yopyapti u otamizni o'zimiz yuvishimiz kerak edikku onamizni qizlar yuvish kerak ediku otani yuvish u yoqda tursin onani yuvish bu yoqda tursin otasini onasini jasadidan qo'rqaman deyapti qo'rqaman deydi qo'rqarmish to'g'ri qo'rqadi u qo'rqadi birodarlar mana u yerda bir narsalar bo'lmasa qo'rqadi o'limdan judayam qo'rqadi u ya'ni mayitdan qolgan mol mulkni isrof ham ziqnalik ham qilmasdan birinchi navbatda uni kapallash va dafn etishga sarflanadi yuqchiga tuzuqroq pul bergin birodar yuqchiga tuzuqroq pul bergin yaxshi pul bergin ko'ngli ko'tarilsin otangni onangni duo qilsin ikkinchisi kapallash va dapindan so'ng mayit qoldirgan moldan uning qarzlari to'lig'icha ado qilinadi mana yani shu bandi nihoyatda muhim birinchisi kapanga go'rga yu'qchiga boa boshqagami ikkinchisi uni qarzi yopiladi qolgan mulkidan bu haqida hazrati ali roziyallohu anhu shundoq deganlar nabiya <an> sollallohu alayhi vassallamhazrat payg'ambarimiz rasuli akram sallallohu alayhi vasallam mayitning qarzini vasiyatidan oldin deb hukm chiqarganlar masalan bolalarim men o'lsam men meni molimdan maktabga chiroyli qilib asfal qilib qo'yinglar men o'lsam odamlarni foydalanadigan joylarini qilib qo'yinglar degan vasiyati bo'lsa u vasiyatni qarzidan keyin qiladi qarzini beradi qarzidan qolsa o'sha vasiyatni bajaradi agar qarzdan qolmasa kov, u vasiyat vasiyat hisoblanmaydi afsuski gohida qoldirilgan moldan mayitning qarzlari uzilmasdan merosxo'rlar merosni bo'lishib olishadi va bu bilan katta gunohni bo'ynlariga olishadi qarzini bermaydi Qatarda bir ish bo'ldi bir olti yil oldin bir maqola chiqdi OPEC neft tashkilotiga u odam a'zo ekan uni kompaniyasi shunaqa katta bir milliarder shu odam qirq yetti yoshda <laughs> olamdan o'tib qoladi juda katta mol mulki bor ota onalari o'lib ketgan ekan amakvachchalari bor ekan amakvachchalar chaqirib haligini qozi janoblari chaqirib mana sizlarni falonchi qarindoshinglar bor ekan ha beti qursin necha yildan beri ko'rmaymiz boy bo'lib ketgan bizni bir tinga olmaydi andoq mando shunaqami debdi qozi u sizlarga 2 milliard dollar pul qoldirgan deb. yo'q yo'q u bizning qarindoshimiz debdi Qarindoshimiz. voy yaxshi yigit edi mehrivon edi andoq mando plastinka boshqacha endi ho'p sizlardan boshqa qarindoshlari yo'q ekan ha biz faqat bizmiz boshqa hech kim yo'q mana sizlar to'rtta aka uka -okay ekansizlar shu 2 milliard dollarni endi sizlarga bo'lib beramiz bering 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 bo'lib berib bo'lgandan keyin qozi bir narsani e'lon qildim deydi qozini o'zi yozyapti maqolani gazetga afrika davlatlarida de masjid qurilishi afrika davlatlarida qiynalgan xalqlarga suv chiqarib berish proyekti uchun bir million bir million dollardan ozgina yordam beringlar katta akaga aytadi o tahsir o'zi ancha qarzim bor meni al bolalarim ham ko'p man uni qilolmayman ikkinchisi sen qilgin u ham r uchinchisi nima deyarmish oxirgi ukasi ozgina siz bera qoling desa u aytarmish nimaga man berar ekanman o'zi bermagan narsani men bermayman debdi birodarlar ahvol shu haqiqat shu yo o'zing qo'ling bilan qilasan yoki qilolmaysan bermas ekanu bermabdiku ikki yuz million dollar besh yuz million dollar olibdi 1 million dollar bermabdi ollohni bayti uchun o'sha şey, odamlarga qilinayotgan quduqlar uchun shuni qilmabdi sarflamabdi o'zi osmondan tushganday tushdi bunga yo'q bermadi bermaydi berolmaydi ham o'ziga nasib qilmagan narsa ularga ham nasib qilmaydi lekin og'ir gunohni oladi bo'yniga mayit qarzdan xolos va hisob kitobi oson bo'ladi qarzini to'lagan kishi esa ulkan savobga erishadi o'shanaqa paytda qarzini to'lalmagan odamni qarzi Alloh tabaraku va taolo to shaxsni hamma gunohini kechirib kechiribyuboadi degan Hazrat umar roziyallohu anhuni bir kuni qarzlarini hisoblagan edik u kishi olamdan o'tganlarida qarzlarini hisoblagan edik hazrati umar og'ir yotibdilar u amir al mu'minin so'rashibdi yo amir al mu'minin shuncha qarzingiz bor ekan uni amir al mu'minin koshki eniga kiygan bo'lsalar koshki uni uyga olib borib qo'ygan bo'lsalar uni yetim yesir beva bechoraga shungi xalqqa berganlar o'zlarida yo'q edi birovdan olib berardilar birovdan olib berardilar amir al mu'minin nima dedilar meni qarzimni falonchi to'laydi dedilar yaqin do'stlarini aytdilar u to'lamasachi u to'lamasa meni qavmim banu saat to'laydi dedilar o'sha aytilgan odamni o'zi to'ladi hazrati umarni qarzlarini yig'lab yig'lab to'ladi chunki hazrati umar uni xalqqa bergan edilar uchinchi Mayyitning vasiyatlari agar shar'iy joiz vasiyatlar bo'lsa e'tibor bering agar qilgan vasiyati shariatga to'g'ri kelsa ular mayyitni kafallash dafn qilish va qarzini to'lashdan qolgan molini 3 dan birini bajariladi 3 dan biri bajariladi masalan odamga o'lim kelib ko'ziga oxirati ko'rinib birdaniga hammasini sarflab yuorib alloh tabarku va taoloni rahmatiga erishaman deb o'ylaydi o'ylayotgan <laughs> paytida yo bunchasini unga ber bunchasini bunga ber <laughs> bunchasini lekin kitoblarda hazrati payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom sahobiylardan birlarini tepalariga keldilar <laughs> saat ibn abi vaqosiar shu kishi saad ibn abi Waqqas o'lim to'shagida yotar edilar hazrati payg'ambarimizga yo ollohni rasuli men farzandlarimga bir oz molni qoldirdim qolgan molimga siz guvoh bo'ling ey Allohning rasuli mo'minlar musulmonlar uchun hammasini berdim dedilar qarang hammasini berdim desalar hazrat janobimiz bunga ko'nmadilar boshqa odamni guvoh qilgin dedilar ko'nmadilar rozi bo'lmadilar Ya rasululloh yarimisini qilsamchi yarimisini ham qilmagin dedilar uchdan birini bersamchi yo rasululloh qolganini bolalarimga qoldiraman uchdan birini bersang bo'ladi lekin bolalaring odamlardan sendan keyin tilanganlardan ko'ra sen ularni to'q holatda tashlaganing ma'qul degan ekanlar merosxo'rni merosxo'rni أنا أنا ميراس نتحرق ورشك يام عطانا حق يوغاك انا كيانا ميراس فلاتك رسول <سؤال> الله صلى الله عليه وسلم قوي داكشا مالها بسم الله الرحمن الرحيم ان الله تبارك وتعالى قد اعطى لكل ذي حق حقه فلا وصيه للوارث olloh taboraku va taolo har bir haq egasiga haqqini bergan meros oluvchiga vasiyat qilish yo'qdir hammani haqqini bergan olloh taborakva taolo uni yana qaytadan bo'lishga hech kimni haqqi yo'q vasiyat vasiyat degani odam tiriklik paytida o'z ixtiyori bilan biror narsani mo'min musulmonni jamiyatni foydasiga ajratishni vasiyat deydi bu moliyaviy narsa bu ma'naviy ham bo'lishi mumkin vasiyat asosan moliyaviy narsaga qilinadi payg'ambarimizni zamonlarida payg'ambarimizga payg'ambarlik kelishidan ilgari hamma johiliyatda vasiyat qilar ekan puli bor ham qilar ekan puli yo'q ham qilar ekan payg'ambarimizga پیغمبر لیک کل وحی که گندن که گن اختياري قلش اختیاری عمل که مندوب بولده تغرو وصیت قصه شری وصیت قصه سبب تپده نه تغرو وصیت قصه گناه کار ولاده نه تغرو وصیت قصه گناه کار إن الرجل أو المرأة لا يعمل بطاعة الله ستين سنة ثم يحضرهما الموت فيضاران في الوصية فتجب لهما النار متفق عليه. كيف سيرك وخط قط مشيل طاقة قل سر قط مشيلة برادر قط مشيل إبادة قلشون ادم سيسانج كيرجنبولش كيره كم هذا قط مشيل طاقة har ikkovlariga yoki ikkovlaridan biriga o'lim kelgan payt e'tibor bering qaysi erkak va xotin oltmish yil toat qilsalar ikkovlariga o'lim kelgan paytida yoki ikkovlaridan biriga o'lim kelgan paytida zararlik vasiyatlarni qilib qo'ysalar har ikkovlariga dovzax vojibdir degan ekanlar dovzaxga kirishi aniqdir shularni zararlik vasiyat bittasi siylayi rahimni uzish palonchini janozasiga bormagin palonchi janozamga kelmasin dunyoda ilmsiz odobsiz odamlar bor birodarlar shunaqa vasiyatlarni bilamizki ko'chani to'sib olgan rahmatli o'tib ketdi shuni ochma an yonini ham to'sgin debdi voy badbaxt shunchalik ekan otam shunaqa vasiyat qilganlar deb turibdiyu buni ochib qo'y buni hamma onangni so'kib o'tyapti otangni so'kib o'tyapti bunaqa narsa qilma otam aytgan otang aytaveradi otang qo'y otangni otang shuni ochib qo'yin ochib qo'ygin demabdiku vo birodarlar unaqa vasiyatlarni aytib bo'lmas ekan uni o'rniga bolam man o'lsam ko'chalarni yopib yomang bolam ochib qo'ying bolam ko'chalarni tekislab qo'ying bolam g'o'ddaytirib qo'ymang g'o'ddaytirib bir chiqib tushib ha padar padaringa la'nat dermidi albatta yetib boradi padarga albatta yetib boradi Haqing bormi ko'chani g'o'daytirib qo'yishga to'rtta ahmoq bordir bitta mahallada to'rttadur beshtadir beshta to'rtta, e tortta ahmoqni deb ko'chani g'o'daytirib qo'yasanmi birodar undan ko'ra uni tekislab qo'ya qolmaysanmi chiroyli qilib ko'chani yopib qolibdi shtanga qo'yib ha u bu ko'chadan o'tish mumkin emas kamazlar mana o katta mashinalar nima qilsin qayerdan o'tsin birodar birovni tirikchiligiga zarar berish unaqa vasiyatlar şey. noto'g'ri vasiyatlar hisoblanar no ekan ba'zilar merosxo'riga biror mol mulk bermoqchi bo'lib unga vasiyat qiladi vasiyat qilgan kishi esa vasiyat qiluvchini vafotidan keyin vasiyat qilgan narsani talab qiladi vaholanki vasiyat bunday holatda durust bo'lmaydi birovga vasiyat qilgan bo'ladi merosini bermagan bo'ladi vasiyat qilingan shaxs uni talab qiladi bermaysanmi deb o'zi vasiyat xato bo'lgan janjalni rahmatliyni o'zi boshlab ketgan shuni ham unutmaslik kerakki farzandlarga hadya qilishda adolatli bo'lib barcha farzandlarni birdek ko'rish kerak bu haqida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ittaqullohollohdan qo'rqinglar farzandlaringizni o'rtasida adolat qilinglar birodarlar aka uka opa singil bir biriga hasadgo'y bo'lib qolishiga ota onani ham hissasi bor ekan yoshligidan hissa qo'shib qo'yar ekan ota bilan ona ya'ni farzandiga bir chiroyli narsa olib kelsa faqat bittasiga beradi bo'ldi qolganlari uni yomon ko'ra boshlaydi bersa hammasiga bersin ekan agar bitta hadya bo'lsa shunaqa masala bor bitta hadyam bor o'zi bitta narsa olgan edim qori buva uch o'g'lim bor bitta qizim bor kimga beraman qizingga berasan uni bitta o'sha qizingga berasan qizni olloh tabarku va taolo oyatida birinchi zikr qilgan unga hadya berishga u loyiqdir yo'q u kishi qizni yaxshi ko'rmaydi o'g'ilga beradi eng to'polonchisiga beradi ana shundan chiqadi janjal ushbu hadisga binoan musulmon inson ma'naviy masalalarda o'z farzandlarini barchasini barobar ko'rish kerak bo'ladi agar teng imkoniyatli farzandlarining biriga mol berib boshqasiga bermasa yoki biriga oz ikkinchisiga ko'proq bersa adolatsizlik bo'ladi beradian beradigan bo'lsang barobar ber bermasang hech qaysiga bermagin o'rtada nizo chiqarmagin to'rtinchisi mayitning yuqoridagi sarf xarajatlardan ortib qolgan mol dunyoni qur'oni karim sunnat va ijmoda ko'rsatilganiga binoan haqdor merosxo'rlarga bo'lib beriladi masalan qur'oni karimda shundoq marhamat qilingan ana endi kapalligiga qabriga boshqa boshqa masalalarga qildik

agar merosxo'rlar aka uka va opa singil bo'lsalar har bir erkakka ikki ayol hissasi berilur agar merosxo'rlar aka uka opa singil bo'lsalar ikkita o'g'il ikkita qiz bo'lsa bitta erkakni hissasini ikkita ayolga taqsim qilib berilur yoki ikkita ayolning hissasini bitta erkakka berilur Proportsiyasi shunaqa كي جبر. بشقا عي كريم هذا شندام مرهمات ثلاثة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن. فلهن الثمن مما تركتم ya'ni u xotinlarga sizlar qoldirgan merosdan agar farzandlaringiz bo'lmasa to'rtdan bir hissasi tegur agar farzandi bo'lmasa xotinini o'zi tul qolgan bo'lsa to'rtdan biri beriladi erini to'rtdan 1 moli beriladi agar farzandi bo'lmasa agar farzandingiz bo'lsa ular ularga siz qoldirgan merosni 8 dan 1 tegur agar farzandlari bo'lsa endi xotiniga 8 dan 1 bo'ladi qolgani farzand endi birodarlar bu katta bir arifmetik katta bir matematik katta bir ilm xulosa birodarlar ilmi faroizni bilish merosni bilish farzdir merosni olloh aytgancha taqsim qilish farzdir bu esimizdan chiqmasin ungachachi ungacha Ungeçe... bo'lmaydi shuni yo'lga qo'yishimiz kerak to'g'irlab qo'yishimiz kerak bir paytda bo'lmagan bo'lmagan endichi endichi imkonlar borku tirikmizku birodarlar mana shu masalalarni joyiga qo'yishimiz kerak ekan allohim barchaga tavfiq bergin rush bergin hidoyat bergin iloho allohim o'tganlarimizdan xosatan otalarimiz onalarimiz bobo buvlarimizdan qolgan narsalarni allohim o'zing aytgandek sarflashni nasib etgin ollohim bizdan keyin janjal bo'lmasin bu aka ukalar opa singillarni o'rtasi buzilmasin bizdan keyin mehr oqibati dinu diyonati mustahkam bo'lsin mana buni siz biz hozirdanoq tashkil etib shunga olib boradigan odoblarni axloqlarni masalalardan o'rgatib borishimiz kerak ekan ollohim gunohlarimizni kechirginodam bolasi borki hammasi xatokor shu xatokorlarni ichidagi yaxshilari xatolarni tushunganlari anglaganlari tavba qilganlari to'g'rirlaganlar alloh tabork va taolo barchamizni günahlarımızı kechirsin. Yana bu mavzuga qaytajakmiz inşallah.